sizlarga quvondaysizlar. Binoyimi hammasi yaxshimi? Hey, semizo'z haqida video qilaman deyatdim, shuni primoy qilay, chunki ko'p nima chiqmaydi. Buni zo'r yesa bo'ladi. Salatingizga qo'shib yeng, baraka topkurlar. Ishim shiringina. Seriyozdan, bekordan bekorga aytmayman-da, kitobga yozilgan. Bolot aga, как вы, нормально? Assalomu alaykum. Partulak ogorodni yem. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shunday yeb tashlayvering, bor-ku. Shuncha ko'p ma'lumot bor-ku, bu ana nima, semizot haqida. Bekor, sag'ringa bu yerda ko'zni ura. Yengil turdakini bor-ku. Tushundingizmi? Semizot. О, partulak ogorodni это. Погуглите вообще-то лечебные свойства. Партулак, лечебные свойства. Кровотечение. Ана улар борку. Бачадоннан кот кетип коламы, орка пешоптан кон кета. Семизот. Хамманы ая уйда бор. Ичекларыңыз яра боп калады кө. Сокын ичин. Айтканды кылын, Сокын ичин шуны. Хоп. Сабзын соку 100 грамм. Mana uni 50 gram. Salatlarga qo'shib yeng, ichingiz qotmaydi, hamma gap shunda. Qarang, gemorroyga yaxshi, gijjalarni ham to'kadi, shunisi bor. Yo, ishni yumshatadi bu, Bahar. Ishni yumshatadi. Apshi zo'r narsa. Salat qatiqlarga qo'yib yeyveringlar. Mana kitobda yozilgan. Hozir sizlarga ko'rsataman. Xo'pmi? Так, hozir shoshmanglar. Mana вот semizot. Man nima qilib qo'yaman? Bu efirni saqlab qo'yaman. Mana o'qinglar, ha? Ko'rdilaringizmi? Mana bu hali holvasi bu. Semizot oshqozon ichak faoliyati uchun. Jigar dorisini topolmay O'zbekiston nomer bering. Esimdan chiqibdi. Jigarga ham zo'r. Jigar tozalashga vobshe zo'r. Sabzini sokiga qo'shib ichinglar. Tushundingizmi? Aytganda teridagi zud ana yanaki lisha yanaki yaralar bo'ladi, psoriaz, mzoriaz bo'ladi-ku. Sokini chiqarasizlarda, keyin yablushni usiz qo'shasizlar. Mana shuni sokiga. Olma sirkasini qo'shib aralashtirib, endi birga birmi, mana shunday aralashtirib badaningizga surting. Qichima kasallarga surting. Tushundingizmi? Yana boyagi qichima kasallarga, yana badandagi zud, mana krapivnitsa deydi, temiratkalarga surtinglar. Mana. Temiratkaga surtinglar, semizotni. Hammani uyida bor-da bu. Keyin yana lishay temiratka, ana qichima kasallarga xom uzum bor-ku, uzumni xomi, sokini chiqaring. Ugriga surting, aytganday, ugriga surting. Mana uni sokini iching ham, keyin ugriga ham surting. Ana qo'shilganini. Yablishni aralashtirib qo'shilgan. Tushundingizmi? На русском языке говорите. Хорошо. Партулак огородный. Очень съедобный и очень полезный. Если у вас есть язвы, паразиты какие-то, можно клизму сделать, можно сок пить. Это вообще зуд, чешение снаружи смазываете. Угри есть, геморрагические кровотечения, маточные кровотечения. Все. О. Понятно? Не, табиатту и заставим. Что делать от пота? Что делать от пота? Вербучую колючку пейте, не будете потеть. Будьте здоровы. Негде его бермите. Я не тогда постоянно ичи бюрса бой радом создан антидан бережу. Нилюфар, еш болан, саволны берасте. Ақылды юргызмайсылар мы? Uzoqdan beri pastani ichib yursa bo'ladimi yo shunda 100 ta savol bergandan keyin o'zingiz ham sal kitob varaqlang, baraka top ko'r. Zarari yo'q, o'ylmaysiz, ichavering. Tushundingizmi? Sal seriyozroq savollar beringizlar. Pilla haqida DLTT. Pilla agar pillani qaynatib ichsangiz, 10 donasini 1 litrga solib 5 minut qaynating. Kun davomida o'shani, o'sha suvni iching. Bir 10 kun, 15 kun iching shuni. Yosh bolani qonidek bo'ladi qoningiz. Shunaqangi tozalaydi.
qon toza bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Allergiya, palergiya, ha? Ya'ni barchada juda ko'p narsa. Yuraklarni, paroglarni tikib tashlaydi, bor-ku. Sizdan yurakdan vobshe hech qanday problema bo'lmaydi pillada. Chunki yosh bolalarga ham xo'sh suvdan ichiringlar kerak bo'lsa, yoki pillani maydalab qirqib, maydalab qirqib, asalga aralashtirib, dumaloq-dumaloq qilib, ana xabdoriday qilib qo'yinglar, xabdora. Ha? Dumaloq-dumaloq 3 mahal tap-tap-tap yediraveringlar. Tushundingizmi? Ichingiz ketadi, hozir ko'p yemang. Yo'q, ketmaydi, xudo xohlasa. От похудения, от все, я видео делал, посмотрите, полистайте. Пыля кандай чё? Пыля это кокон. Кокон. Кукрак кистага намадава бор. Болиголовка бор. Настойка болиголовая. Чистотел настойка аз. Кузину ора. Хронический фарингит. Томохта, бурунга, бырдай, балгам. Иглады. Иглады. Piyoz bilan asal. Piyoz bilan asal 100 marta aytganman. O'zimni xomi bilan semiz o't haqida ugriga aytib o'ringan uzr. Nima eshitmay qoldingiz, baraka topkir? Ha? Shart emas qaytarib aytishim. Polip kishichnika, skazhite, pozhaluysta. Polip pishite lechenie chistotelom. Или ещё. Чистотел настойка или трава чистотела заварить как чай. Или подорожник, сок подорожника. Вам понятно? Еще есть, Евгения, еще есть молочко ферулы. Ферула есть, ферула. Oshqozonda yara bor, nima tavsiya qilaman? Boyagina aytdim, semiz o't ichaklarda yara bo'lsa, sabzini soki bilan nima, keyin podorojnik, undan keyin oshqozonda yara bo'lsa, ana uni arpa, bug'doy, sulini sal o'stirib, o'shani yeb yuring. Nima qiladi ko'zini? Ko'zini o'yadi. Как избавиться от астмы? Морковный сок. Тыквенные семечки. И добавьте, вот, портулак огородный. Добавьте сок портулака. Тоже очень хорош, оказывается, глистогонный. Хорошо? Глазная миастения. Да, серьезное заболевание. Так, pastga tushdim. Akajon, erkak kishida gerpes bo'lsa nima qilish kerak? Gerpes. Gerpes yer. Chistotel nastoyka. Istamovna, tushundingizmi? Qon tozalash kerak. Boya aytdim-a, pilla deb. Yuqorida aytib o'tdim. Pillani qaynatib iching deb. Tushundingizmi? Onamning ko'zlarida glaukoma operatsiya. Operatsiya deb o'tdi doktorlar. Nima maslahat berasiz? Bir kitobda yozilgan. Hozir qarang. Piyoz haqida aytaman sizlarga. Sirka, piyoz. Mana aka, как раз. Ko'z kasalliklari. Tak, teskari qilaydi. Qarang. Ko'rinyaptimi? Mana piyoz. Bu kitob Haqit Biot Turkiyaniki. O'zbekistonlik yozgan, lekin ko'z kasalliklari. Yangi siqilgan piyoz suvi kuniga 1-2 marta ko'zga tomizilsa, ko'zni tozalaydi, quvvatlantira va yangi rivojlanayotgan katarakta deydi. Piyoz suvi bilan asal, baraka topkurlar, teng miqdorda aralashtirib ko'zga tomizilsa, yallig'lanishni ketkazadi, tomir qoplamalarini eritadi, ko'z haroratini tushiradi, bundan tashqari kataraktaning oldini oladi. Tushundingizmi? Mana piyoz haqida. Ey odamlar, odamlar. 100 marta aytaman, 100 marta. Nechi marta aytdim, ha? Shuni qilinglar. Shuni qilinglar. Glaukomaga yana rus tilida aytilyapti. Yana bitta rus kitobi, Rossiyaning kitobi. Tushundingizmi? Rossiyaning kitobida. Если deb yozilyapti. Если. Aytmayman kitobning nomini. Если сок лука
в равных пропорциях один к одному добавление с медом и с медом и в водяной бане, где? В огороде. Да, конечно, в огороде. А где потом? Я же деревенский парень. Во, у меня и коровы есть. Вон там. Конечно, в огороде. Чё? А мне не западло, брат. Какие вопросы? Один к одному лук, сок лука и мед перемешать в водяной бане до остывания полностью излечивает глаукомы девёзлиген. Чундизме? Гепатит хакыда айтавайрып чарчадым. Хула шунага, бродарлар, хама нарса фойда, хама нарса фойда. Қысқа лөнді гапырын. Нұрида хайты ба, күтізге бір тебе оза қуып чықарамай. Қысқа ба лөнді амы? Масыға мана, сізді закрепіті қойаман, прикрепіт. Узуріңізді сөйрама сайыз, қозу блокирава тұқыпташы. Маңға вапши кереймаз сіз. Чүндіз ме? Сіз маңға гапырышым өргет мәң, елтім оз. Масыда урзуізіңізді сөйрама. Чүндіз ме? Нұрыда, мая, ек отып қойма асылы күшін, сіздің закрепіті қойдым. Блокирава тұқыпташы, маңға кереймаз сіз. Асапты бұзды. Двухсторонняя пневмония. Саратова. Сізде мауыз блокировать хапташима. Сіздер. Деген из үчін. Чүндіз ме? Двухсторонняя пневмония. Прополис настойка аса. Йоке. Масло прополиса. Масло прополиса. Мұны айткен ма? Нұрдин Хайтова блокироват бөлі апты. Так. Нұрдин Хайт. Керей ма звонге? Открепить комментария. Ух, йоқ отып қойдым. Jasur 115, ishonchli, bemalol. Telegram kanalda o'zim aytganman-ku, baraka topkur. Birodarlar, efirni yakunlayman. Asabni chiqardi. Duo qilinglar, boyaga yoldi. Vaskulitka torpedan iching, surting keyin. Keyin ana nastoyka konskava kashtana uchani ham ichib kashtan gullarini yoki yong'og'ini damlab iching. Torpeda yaxshi yordam beryapti. Nilta Hayitova topildingiz-a? Topildingiz. Yo'q, Nilufar Hazratova ekan. Siz emassiz shekilli. Yo'qotolmay qoldim. Biyargon chiqadi, xudo xolasa. Modarlar, ozishga video qilganman, oshqozonga ham. Pilla saxirga zarari yo'q, zato qonni to'zirib ketadi. Iching pillani. O'g'limda tutqanoq kasalligi bor, qanday davolasam? Ana shunda seriyozroq kasalliklar aytinglar. Tutqanoq kasalligi 100 marta aytganman, buni ham juda ko'p video qilganman. Tutqanoq kasalligiga rastiniya mardovnik, ruta, melisa lekarstvennaya, pustyrnik serdechniy, xmel obykhnovennyy, polynь gorkaya, lavanda, hammasini aralashtirish mumkin. Qosimjonov, просто ko'rmagansizlar-da, mayli. Erinasizlar-da, sizlarga tayyorini ketirib beramiz.
Siz shunday qilish kerak. Tayyor narsani aytamiz, qilmaysizlar. Sizlarga Xudo xohlasa 20-chisloda, Xudo xohlasa agar 20-chisloda Tibetga uchib ketyapman. Tibetga, ya'ni Himolay tog'lariga. O'sha yerdan Xudo xohlasa tajriba almashamiz boyagi Tibetdagilar bilan. O'shandan keyin tutqanoqqa, ya'ni tutqanoqqa 1 yil, 2 yil ichib yurlar, lekin tutqanoqqa, keyin vitiligoga, ayollarni go'zallashi uchun yana shunday kremlar, undan keyin yana bir ikkita erkaklik quvvatini ko'taradigan problema, erkaklikda hammasida shu problema, adashmasam, hamma xohlaydi-da. Kar bo'lsin, ko'r bo'lsin, ishlab tursin xullas. Ayollar go'zallikka qiziqadi, erkaklar quvvatga qiziqadi. Xullas shunday. Hamma shundayda xullas. Tibetga uchib ketyapman xullas, birodarlar, duoda bo'lib turingizlar. Maqsadim tajriba almashish va ilmimda yanada ko'proq ilm o'rganish. Tana qichishi sabablariga davo eting. Qichishi sabablariga. Avvalambor tana parazitlardan qichiydi. Ichingiz to'la qurt bo'lsa, tanangiz qichiydi. Keyin kreatin ko'tarilib ketsa, ya'ni zahar ko'payib ketsa, buyragingiz mazasi bo'lmasa, tana qichiydi. Jigar sirroz bo'lsangiz, tana qichiydi. Ichingiz qotib intoksikatsiya bo'lsa, tanangiz qichiydi. Tushundingizmi? Buyrog'i ishlamay qolibdi, dializ dedi. Siz bilan qanday uchrashib bo'ladi? Ha, Xudo xolasi uchrashamiz. Men telefon qilgan, yozgan telefonlarga murojaat qilingizlar. Ha, Surxondaryodaman. Fayz, tak, Fayz, yaxshimisiz? Sog'-salomatmisiz? Так, сделать модератором, подтвердить. Файл сюда модератор кодом, он на кин закреплить кодом. Бернаса дебиозинда, сюда телефон номер лар из ним йозинда, мана Бухаро даге шогурдам. Манаке. Телефон номер из йозин, файл. Ман закрепить кое, кин телеграм канал ге айт кое манда. Брат, менде урок фойзы 0 деді. Қана, Бухараға барасыз, урок фойзы 0 бөген бөсі. Білюру бін байран, тарпеда олып ічін. Тарпеда олып ічін. Файз телефон номері зөзінің ақылың, закрепетіп қолай. Так, бродерлар, папилломаға дойды. Папилломаға, так, бұшу омана ке. Так, прикрепить. Бұхоро шахар номер, омана ке, телефон. Телеграмда йосаңыз, сізге адреслары бұлан шығып келады. Елке шамонлашыға нема қылса бұл. Елке шамонлашыға қора анауы, қодырайты ман. Нема, қора мұр, нема бор көу? Gvazdika, qalampir munchoq. Qalampir munchoqda olasiz, bir osh qoshiqmi, ikki osh qoshiqmi, qalampir munchoqda olasiz. Undan keyin lavrovi listi bir 10-15 gram olasiz. Tushundingizmi? 10-15 gram lavrovi listi olasiz. Tushundingizmi? Undan keyin qora murch olasiz, qora murch, ya'ni bir osh qoshiq. Kelishdikmi? Hammasini tuyib olasiz poroshok sifatida kofemolkadan. Уже порошок добрый 200 грамм зайтун йогуге кушып тұрып, водяной... Сарвиноз, наз. Хозы сізден блокировать хыпташима. 100 марта йоздым дегенезі. Чүндейіз ма? 1000 марта йоздсаңызым. Юқорода айту өтті ман. Тибетке учып кетті ман. Олып келі ман деп ман сізге. Бор нарсаны, білген нарсанды айттым сіларге. Видеолар койдым. Қылдыңызмы? Қайсы бірді қылдыңыз? Айтқанымды. Маточные трубы, не проходимы, что посоветуете? Обыкновенный отвар лука. Отвар лука.
Лук, один лук, я же говорил об этом. Один штук. А как кимга учраща бухорага боргенда? Кимга учраща? Ай, баракатоп курла, мана закрепить хойб манку. Қызық-қызық савол бермайлар, илтимос сен, нима қиласизлар шу? Ўқиганимга афсус чекиб қоламан, бор-ку шу саволда. Билирубин баланд бўлса, торпеда ичасизлар. Торпедани олинглар. Сезон аллергия еми қандай? Ичингизни тозалайсиз? Ичингизда, яъни қуртлардан, паразитлардан ichingiz qotayotgan bo'lsa, yaxshilab tozalanasiz, ya'ni ichingizni ketkizasiz-da, undan keyin yantoq damlab ichasiz, virbulichekali jantaq. Jantaq, tushundingizmi? Assalomu alaykum. Ma'murjon aka, yaxshimisiz? Sog'-salomatmisiz? Agarotda o'tirib olib video qilyapman, efir qilyapman. Aka, nomeringizni yozing, maslahat so'raydigan edim. Salomat bo'ling, lutfullayev, telefonda gaplashmayman. To'g'ri tushunasiz. Argonda Buxoroda na hamma joyda O'zbekiston bo'yicha hamma joy narx bir xil. 2 oylik 750 ming, 4 oyligi o'zlaring so'raysizlar. 2 oyligi 750 ming. Сахарный диабет второго типа, как вылечить? Портулак огородный. Вот, ешьте на здоровье. Стручки фасоли тоже очень помогает. Qaramoqki ko'krakka fibroadenoma davosini ayting. Qaranglar, fibroadenoma davosi bizlarda rezultatlari bilan birga-da fibroadenoma, lechenie fibroadenoma. Я сейчас покажу вам. Так, hozir ko'rsataman. Bizlarni Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizni nomi Так, и твой. О, Зиодулло Бахро. Я на бата янгелик бы попта, да? Мана телеграм каналом с Карайля. Шифо унитте, Карай. Я курю абсма. Шифо унитте. Урасан очень мои намахали. Изда, мана игрома тверд мин саки. Бзлада я на бата янгелик. Мана цирроз печень. Зиодулло Бахреев. Курю абсларм. Ну, чунул тока. Цирроз печень. Фи, она. Так, вуала узмам курганам йог. Ana bo'pti, 7 nimaga bo'yotibdi mana. Qani key. Так, zarachinsiydi. Hozir ana osini o'qiylik-da, mana qarang. Assalomu alaykum. Akalar bu 2 oydan sal ziyodroq vaqtdagi natija. 2 oydagi natija deyapti. 2 oy deyapti. Mana u bo'lgan bo'lsa kerak, do Mana 20 bo'lgan. Hozir nimasini o'qiylik-da buni. Sanasini, sanasi qayerga o'ziladi buni? Kam Bahrom Kamolov ekan. Sanasi. Sanasi qayerga o'ziladi buni? Vo. 0904 ekan. 0904, mana ko'ryapsizlarmi? Mana 0904. Buchi Nul olti. Bo'ldi. Ikki oyga. Ikki oyga. Xullas jigar sirrozi bo'lgan ekan. 20% 20% jigar ishlamagan. 20% uplatnenie. 13 ga tushibdi. Nimada? Ikki oyda. Так, tushundingizmi? Ana shu shifo unitiga kirsangiz, rezultatlari bilan birga yozilganda, birodarlar. Rezultat fibroadenoma. Kistozna fibroadenoma. Кистозная. Торпеда ичкен, балигулов настойка ичкен, кин балигулов йогуну сурткен. Докторам хайрон диапта. Рак шейка матки. Второй стадии. Как надо лечить? Досбол. Если вы из Казахстана, там есть наши филиалы. Очень много. И в Сайраме, и в Шымкенте, в Алмате, Актубе. Почти в Астане все, везде есть. Найдите наш филиал, там приобретите так торпеду, болиголов настойку, масло болиголова, ферулу вонючую и дождевых червей. Вы поняли?
Kimga telefon nomerlar kerak bo'lsa murojaat uchun boyagi Shifo 17 kanaliga murojaat qilinglar. Telefon nomerlari yozilgan. Kimga kerak bo'lsa-da. Mana. Shifo 17 ga kirasizlar. Mana nomerlari yozilgan. Nomerlar mana mediaga kirsalaringiz sizlarga ana ular yozilgan. Mana nimalar? Natijalarimiz mana. Qilingan mana doktorlar ham murojaat qilyapti birodarlar doktorlarni o'zlari ham bizlarga murojaat qilishadi tushundingizmi mana natijalar hamma haqiqat qog'oz gapiradi deydi-ku qog'oz mana haqiqat hammas xinani qachongacha qo'yay foydasini sezdim xinani yaxshi bo'lguningizcha qo'yasiz endi Хнана. Чунизба? Так, за луковый сок беременным можно пить? Сказали, есть миома. Конечно, не можно, а нужно. Нужно. Это натуральный антибиотик же. Если будете гриппом при беременности, пейте это луковый отвар. Понятно? Так, сөкіп берін қайтып сөргенлерді. Шуна қаламан шекелі. Джины в глазах. Джины в глазах? Это в прямом смысле? Братья и сестры, я заканчиваю эфир. Будьте здоровы. Қайтарып айтаман. Если у вас зуд, чешение... Баданда нималар бўлса, қичма ёни бурун наса бўлса, мана уни сокига яблочни уксус аралаштиринглар. Тушундингизми? Кейин баданингизни суртинг. Сабзи сокига сувни қўшиб ичинг, ичингизни тозалайди, мана ташқи томондан тозалайди. Келишдикми? Кейин хом узумни эзиб туриб, сувни бетингизга суртинг угриларга. Баданингизга суртинг, қерингизда яра бўлса, суртинг. Келишдикми? Эй, саломат бўлинглар.